Qadirli vatandaşlar, Slavlama Rahmonov Rustam. Aziz vatandaşlar, bu yıl özellikle bilasizlar, pandemiya tufayli juda ham ko'p muammolar bor. Ayni abituriyentlarga o'qish masalasida hozir nima bo'lyapti, qanday o'qishga kirish kerak? Xullas, juda ham ko'p muammolar, savollar do'stlar. Hozir sizlarni o'tkir bilan tanishtiraman. Do'stlar, ayni hozirgi kunda mana sezon boshlandi, o'qishga kirish O'tkir hammasini tushuntirib beradi, arzon narxlarda do'stlar, bemalol o'qishga kirasizlar. Demak, hozir o'tkirni kutamiz, shu yerda uchrashdi, kelishdik. Hozir o'tkir kelsa gaplashamiz hammasini. Markaz rahbari O'tkirbek Po'latov muhojirlar rus tilini o'rganishning boshlang'ich bosqichi 3 oy davom etishini bildirdi. Maqsadimiz bizni keyinchalik har shaharlarda o'quv markazlari, bitta katta internet onlayn shkola taqlash. Proyekt bir oylik, ikki bir yillik emas, 5-10 yilga cho'zilgan. Biz shuning orqasidan mayda-mayda har kunlik ishimizni bajarib kelyapmiz. Hozir dvorniklar ham kelyapti, stroykadan bolalar kelyapti, taksistlar kelyapti. Da, ishchilar ham uje kelyapti. Chunki kimdir uje stroykada charchagan, yaxshiroq ishga o'tmoqchi. Kimdir aytaylik, grushchik bo'lib yuribdi, oyligi oz. Taksiga o'tmoqchi-da, inshaalloh. Shular tilni o'rganib harakat qilib Birinchi ochirda tilda tilni o'rganmasa, faqat o'sish bo'lmaydi. Yo, onam uje tushunyapti narsani, kelib o'qib o'rganyapti. Keldi, tanishtiraman do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga. Yaxshimi? Bo'layaptimi? Nima gaplar? Qani yetib keldingiz? Moskvadan keldi. Hozir hammas haqida so'raymiz. Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Mening ismim O'tkir, yoshim 27 da. Millatim o'zbek, lekin men Tojikistonda tug'ilganman. 12 yildan beri Xudoga shukr Rossiyada yashab, ish yuritib kelyapmiz. Shu mashinada o'tirsak, menikidami yo siznikidami? O'tirib bir gaplashamiz hozir. Savollar bor. Sizga kelmasa. Demak, siz bilan bo'ladigan suhbatimiz aslida shu o'qishga kirish masalasida. Juda ham ko'p meni yozishadi. Rustam aka, qanday qilib o'qishga kirsam bo'ladi? Hozir mana pandemiya, o'qishga kirish muammo bo'lyapti, o'zingiz bilasiz. Ya'ni onlayn topshirish, mana shuning uchun, qaysi siz shu sohada specialist, shu soha bilan shug'ullanib kelyapsiz, shuning uchun mana bir mini intervyu qilsak degandimda. Birinchi o'zingizni yaxshiroq tanishtiring. Rossiyada hozir Rossiya fuqarosiz, adashmasam. Da, уже tutilgan bir Rossiya fuqarosi. Rossiya fuqarosi. Qanday Rossiyada yashash yoqadimi yo'qmi? Ha, endi keng qilib aytganda, xudo rizqimizni chetda beryapti-da. Bu yerda yashaydiganlarni ham yoki O'zbekistonda, Tojikistonda yashaydiganlarni ham rizq chetda, boshqa ishlab, pul jo'natiladi, yetti nima ko'riladi. Shuning uchun shu rizq chetda ekan, tirik yuramiz aka. Menga ma'qul. Sizga ma'qul. O'ylab ishetdi, ota-onam, xotinim, tam o'qalarim ham shu yerda. Shu yerda o'qidik, shu yerda dokument qildik, shu yerda biznes ochdik, endi faqat qimirlaymiz xudo bo'lsin. Ha, oila, bolajaqa deganda. Ha, uylanganman. Uylangansiz? 2016-yilda uylanganman. Bitta qizim bor, qizim yaqinda uchga kiradi xudo bo'lsin. Qiz bola vaqti boshqacha bo'ladi. Da, shunday. Hozirgi kunda nima ish bilan shug'ullanishingizni aytib bersangiz? Hozirgi kunda o'zi aslida men biznesni kafedan, shaurmaxonadan boshlaganman. Hozirgi kunda ham bitta kafem qolgan. Undan tashqari biz уже 2-chi yil, xudoga shukr, o'quv markaz. O'quv markazimiz bor. O'zbek, tojik, qirg'iz bolalarini rus tilini o'rgatib, universitetga tayyorlaymiz. Hatto bolalarni tayyorlaymiz. Xo'p, faqat shu. Necha yildan beri shu ish bilan shug'ullanasiz? Xudo xolasa 2-chi yil. Maqsad qanaqa endi bu o'qishdan? Endi bu haqida hozir ofisga borsak, mazga kengroq o'tirib, chiroyli qilib, katta qilib ofisda. Da. Bo'l, ketdik. Gap yo'q. Kelishdingmi? Ketdik. Bayiqli. Xo'p. Mana mana masalan o'qishga kirish masalasida nima uchun endi sizlarga murojaat qilish kerak? Birinchidan biz bu narsa bilan уже qarab kelish shug'ullanyapmiz. Ikkinchidan men o'zim Rossiyada o'qish tugatib diplom olganman. Uchinchidan mani ukam hozir Rossiya universitetlarida, Medinskiy universitetda xirurgiyaga o'qiyapti. 5-kursda. Da.
Nechta odamlarga yordam berdinglar o'qish kirishga o'tgan yilda? O'tgan yili birinchidan kanalimiz kichkina bo'lgani uchun, ko'p reklamamiz olmaganligimiz uchun o'tgan yili 50 dan oshib bo'ldi. 50 dan oshib. Men shu o'quv markazida o'qib, tayyorlanib chiqqan bo'ldim. Aha. Yuring, o'sha tepaga chiqaylik, bemor o'tirib gaplashamiz. Da, tepadan? Da, tepada joy. O'tkirjon, sizga bir savolim, o'quv markazi qachon va qayerda ochilgan? O'quv markazi 1.5 yil oldin Moskva shahrida metro Turskiyda ochilgan. Birinchi biz buni boshlaganimiz telefon orqali o'rgatish, keyinchalik xohlovchilar ko'paydi. Telefon orqali o'quvchilarni aytaylik, rezultatga olib borish qiyin baribir. Shuning uchun biz o'quv markazi maktab ochib, ma'lumotni qo'yib, doska ham o'tashni o'rgatishni boshladik. O'quv markazida hozir nechta o'quvchi o'qiydi hozirgi kunda? Bugungi kunda o'quv markaz ikkita qismdan iborat. Onlayn o'quv o'rganuvchilar, onlayn o'rganuvchilar endi bu Moskva, Piterdan tashqari. Samara, Ekaterinburg, boshqa joylar. Offline, ya'ni o'quv markazida kelib o'qiydi. Вообще бір 100-ге яқын оқушы оқиды. 100-ге яқын оқушы оқиды. Да. Енді қараңда, мына шу 100-ге яқын оқушы бұлар кімлер өзі асылды? 3-та. Немаға болынады категорияға, яғни 3-та класқа айтайлык. Біріншісі бұл мектеп балалары, екіншісі студенттер, университетке тәйірлік көреді, яғни университетте оқып тұрып, бізге қатынап орғанетін. Үшіншісі бұл мигрантлар, ішшілер, ішшілер балалар. Стройкадан айтайлык таксиге өтмоқчы, рус тілін үйренуі керек. Yoki grushchik bo'lib ishlaydi, grushchikligiga tashab ofitsiant bo'lmoqchi, yengilroq ishga. O'tib shular kelib o'qiydi. Endi menga shu o'qishni ham tushuntirib bersangiz-da, nima uchun masalan bizni yurtdoshlarimiz Rossiyaga kelishadi, o'qish kerak. Uni guru ishlab soqqa qilgani yaxshi emasmi? Хороший вопрос. Soqqa qilib nima uchun soqil? O'ylanish uchun, o'y qilish, to'y qilish uchunmi? Bizda shu-ku, birinchi keladi, o'ylanadi. Dalshita shto. Undan keyinchi. Undan keyin hayot boshlanadi, to'g'rimi? O'zi agar ishlab, pul qilib, uy bitqizdi, to'y qildi, o'ylandi. O'sha pul bo'lgandan keyin bu yana o'qishiga duduch keladi-da, aytaylik, biror narsani o'rganish, biznes ochishni ham o'rganish kerak. Bu siz o'zingiz ham постоянно nimadir o'rganaverasiz, o'qiyverasiz, ko'rib yurasiz. Все надо учиться, всему надо учиться. В принципе, очередь келіп, агар оқыса, ба өзімі премьерім дай, тамам, потому что ман келіп, ішлемаған, ма оқышталады. Ма университетке борған, бүнісінен үсігі перевод оған. Оқып чықып, университетте курсташларым ортырған ма. Түнепсіз, курсташларым орқалы, яқсы ішіліге кірген ма, кенчәлі. Хозырға чапшат сақнама олам ма. Уже Россия дипломыны оғандыңыздан кейін. Bulingizni keyin уже tushunasiz, to'g'ri endi dokument qilish kerak, ya'ni pasport yoki vizna jitelstva. Ularni olganingizdan keyin u yerda уже aytaylik, ish tizimasi siz ish tanlaysiz-da. Tushunyapsiz? Biznikilar kelishadi любой ishga. Unga kelgan ish ushlab, shuni qilib ketishadi. Bu уже дворник, стройка, там, мойка, фарқи yo'q. Не, to'xtash kerak, bir martaga odam investirует в себя, zaten-da. А потом уже дальше от этого отталкивается. Ну, на самом деле, eng yaxshi investitsiya bor. Odamlarga aytishadi, masalan, yig'ib qo'ygan 200-300 dollarim bor, qayerga pul tiksam bo'ladi, normal pul qilishim uchun dedi. Birinchi biz javobimiz o'zingga. Faqat o'rganish uchun o'zingga investitsiya qilsang, bu juda ham yaxshi, ну, to'g'ri investitsiya bo'ladi. Endi maqsad qanaqa sizlar? Sizda hozirgi kunda maqsad qanaqa? Bizda maqsad juda katta, xudo xohlasa keyinchalik не только рус тілі мактабы, именно кәсіп-хунар мактабларыны тақылашы Россияда. Мысалы, Россияға мұхожер үшіп келді, біз уже сразу өзімізге услугамызды береміз, айталық пауэрлікке оқысын, сушислікке, пиццемейкер, да, или там текучілік, еще что-то. Біздің мактабымызда кіріп үш ой оқиды, хам русчан органады, хам канадыр хунар органады. Сертификат олады, біз кенчелі оны іш топшке ордан береміз. Түніңіз, да? То есть, біздікілер осы қандай қылады? Аказға, укозға телефон қылады, яки сыныптасқа телефон қылады, іш болмай, іш болып келеді, и все. Вагончикте, яки бір оқу бір визимый квартирада жасап, оның келген ішларын қылып жүрісады. Нет, надо именно келіп, оларға конкретті предложение. Мына шыны оқып шықсаң, мына шынша ойлы іш бол. Агар айталық, автослесарьлікке оқып шықсаң, ол той, машина жөндеуші. Мына шынша ойлы іш бол. Именно ана шындай бір фильтр жасаш. Россия территориясында именно мигрантларға бұған фильтр. Через бізді мактаблы өтсе, юлы осырау болады. Потому что біздікілер жүнайым қиналепті, да? Именно ілім,
tilni bilmaganda. Sizlarda maktablarda o'qib chiqqandan keyin qanaqangdir sertifikat, yoshga o'xshagan diplom. Hozir shu narsa yo'lga qo'yildi, xudo xolasa. Pandemiyadan oldim buni orqasidan yugurib-yugurdik, imna litsenziya olishdi, uni hozir shu litsenziyani xudo xolasa oldik. Bundan keyin biz o'quv markazida o'qiganlar xohlasa patentga, xohlasa RVPga, xohlasa vid na jitelstvoga sertifikatga egzaminga topshirib sertifikatni oladi. Ya'ni bizga kirib o'qiydi. Rus tilida. Da. Bizga kirib o'qiydi, keyin o'sha bizga sertifikat beramiz. Kimga qanday kerak bo'lsa, patent kerak bo'lsa, patentga, RVPga kerak bo'lsa, RVPga, gражданство kerak bo'lsa, gражданствoga. Tushunarli. Demak, o'tirib qarang, o'quv markazida qanaqangi yana xizmatlar bor? Hozir biz butun qish davomida, bahor davomida o'zimizni o'quv markazida o'qiyotgan studentlarni universitetga tayyorladik. Agar sizni obunachilaringizning ichida xohlovchilar bo'lsa, universitetga kirmoqchi bo'lgan, dokument topshirmoqchi bo'lgan yoki o'z kuchini sinab ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin-da. Допустим, egzamin topshirib, o'qishga kirish masalalari. O'qishga kirish masalasida egzamin topshirib ko'rak, kirib ketsam, kirib ketdim. Shunaqa xohlovchilar bo'lsa, shularga ham yordam bera olaman. Qanaqa o'qishlarga imkoniyat bor? Hamma universitetlarga. Endi bizda bunday-da. Gospodarstvo universitetlarga. O'zbek bizda mentalitetda shunaqa tushuncha borki, masalan, qanaqa o'qishlarga bizni kirgiza oladi? Ну, то есть qanaqa o'qishlarga biz kira olamiz? 100% ni garantiya bilan. Xizmatlar qanaqa bo'ladi? Mana shunaqa savollar bo'ladi-da baribir. Shu narsalarga nima deya olasiz? Bu narsalarga atfer konkretni gospodarstvo universitetlarga hammasiga yordam beramiz. Gospodarstvo universitetlarga, da. Chunki bu yil hamma dokumentlar hamma universitetga Rossiya territoriyasida onlayn qabul qilinadi. Bu yil? Bu yil. Boshqacha bo'ldi. Boshqacha. Pandemiya uchun. Da, shu tufayli, da. Birinchidan. Ikkinchidan, o'zi dunyoni любой точкасida o'tirib dokument topshirsa bo'ladi. Bitta единственный muammo bor, Rossiya universitetlari faqat Rossiya territoriyasida tarjima qilingan va notariusdan o'tgan dokumentlarni qabul qiladi. Вот именно biz shunaqa studentlarga yordam bera olamiz. Demak, dokumentlarni taqlaysizlar? Dokumentni taqlaymiz, universitetga topshiramiz, registratsiyadan o'tamiz, nostrifikatsiya, nostrifikatsiya obязательно, конечно. И экзаменда agar testlarini bilmasa bo'lmaydi, agar rus tilini bilmasa, ularni zarani tayyorlama beramiz. Chu imtihondan o'tish uchun. Imtihondan o'tish uchun, da. Tushunarli. Qarangda, mana masalan, men hozir ishlayapman qayerdadir, Moskvada yo Peterda. Misol qilaylik, men ishlayapman. Lekin aviatsionniga mani orzuim o'qishga kirmoqchiman. Aviatsionniga. Unda nima qilishim kerak? Ishni tashlashingiz kerak birinchi o'chirib. Chunki aviatsionnada zavochni yo'q. Zavochni yo'q. Yo'q, ochni. Ochni. Ochni o'qiysiz, aviatsionni 5 yil emas, 3 yil. 3 yil to'g'ri shunday. Dokumentlarni perevod qilasiz, diplom, pasport, diplom ilovasini perevod. To'g'ri, dokumentlarga nimalar kiradi? Pasportim bor, qo'limda xolos. Masalan, yana nimalar kerak bo'ladi? Diplom, diplomingizni. Diplom qanaqa diplom? Ну, kollej, o'zbek tilida, O'zbekistonda kollejni tugatgan bo'lsam, kollej, maktab tugatgan bo'lsam, maktabni, attestat. Ну, 11-inchi sinfgacha o'qigan bo'lsam-da, misol, bizning davrimizga 11-inchi sinfgacha edi. Hozir o'tgan yilgilar ham 11 tugatishdi, no, ular hali kirgan yo'q bolalar. Ularning ko'pi uje O'zbekistonda kirdi, buyoqqa kelib o'z ishlab yuribdi. Hozir 11 tugatganlar yanagi yil undan keyingi yil kiradi. Hozir ular pul teryapti, ishga kirib endi joylashadi. Bu yil kirayotganlarni hammasi kollej tugatgan. 80-90%. Shu kollej diplomi, diplomini ilovasi, perevodi bo'lsa, pasporti bo'lsa bo'ldi. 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 Qolgan hammasi mana uje sizga telefon qiladi. Siz o'zingiz hamma hujjatlarga taqlashga yordam berasiz. Da. Keyin qarang, aviatsionniga hozir imtihonlar qanaqa bo'lyapti? Onlayn tarzda topshiriladi. Onlayn test. Ularga yordam berasizlar sizlar. Yordam ham beramiz, tayyorlab ham beramiz u testlariga. O'quv maktablarida tayyorlab, birdan o'qish kirib ketadi. Da. Tushunarli. Bizda endi testlarni oldindan nimasi bor? Primerni qanaqa savollar tushishi. Biz endi o'quvchilarni to testga jo'natgangacha ali nechta marta o'tkazamiz-da. То есть student, aytaylik, будущий student formatdagi shu testni ko'radi. Topshirishdan oldin i o'zi topshirishga harakat qiladi. O'zining xatolarini ko'radi. Keyin yana tayyorgarligini ko'radi. Xizmat haqqi qanaqa bo'ladi? Xizmat haqqi sizdan keyin ham podpishiklarga hammasiga 20% chegirma. 20%. Endi primerni qanaqa summa haqida gap ketyapti? Mana bizda O'zbekistonda birorta bir prestijni o'qishga kirish uchun, ну, $1000 sarflash kerak-da, oddiy qilib aytganda. Yo'q, u paytda o'tib ketdi Rustam aka. Bu yer Rossiya. Birinchidan. Ikkinchidan, bu yerda unaqa katta pul haqida gap ketgan yo'q. Bu yerda $500-600 maksimum. $500-600 ga men masalan aviatsionniga o'qishga kira olaman.
Конечно. Вы не контрактинг на шахар. Плюс на контракт отдельно тулесис. А вы казал были? Да. Ага. $600 царфлесис. Криш чучу. Криш чучу. Ага. А крянник знаки уже. Контракт будет. Сентябрь до студентов там. Ну пойду тут пить у Узбекистана, да, Таджикистан, ДМ даже. Кыргызстан, да. $5,000-$6,000. Келүүчүлөр алды. Медицинский университет лекаришам жүзө катта пулу. Хозун деймиз, хоз хаманы бир кылып койду. Аклы болсо даже калласы ийтсе, кулунда жакшы компьютер болсо, микрофону, веб-камерасы болсо, узу отуруп алып кирсе болот. Кичинге пул тулайт даже не обязательно. Силер тайорлайсыз, өргөтөсүз, шунун үчүн канакай кызмат акы аласыз. Все, да. Түшүнөрлү. Колуңузду узуп кылат. Демек, бизди Обуначылар өзгөрүп турупту. Уларга 20% кетке берасыз. Да, Рустам Рахмоновтан R3-ден келдик. Азыр атандаш телефон ракамдарды көрүпсүздөр, телефон кыласыздар. Бемало şu менин номумдан гапырып, 20% кетке. Биринчи мындай кылат, телефон кылып, hammasını сөйрөп, нахнаоны билип, кен Рустам Рахмонов десеңиз, 20% кетке алат. Хорошо. Келиштик, э? Да. Энди караң, яна бир сизге саолла. Қызлар көп оқыса кірадым, оғыл болар көп оқыса кірадым қазір күнді? Қазір күнді оғыл болар көп. Оғыл болар? Да. Аха. Қыз болар бана келеді, қыз боларға қанақ оқышылар бошылар, ақыдан бұл тоқталып өтсәйіз? Қыз боларға, бізі қызлар енді көп оқ медицинскен таңлашады. Медицинскен? Медицинскен, журналистикада бор біламан үрдошларымыз. Енді біздеген мұсылман давлат бүгін үшін амы, отоғыналы қызларыны ялғыз өзіні қойып орышы қиынырақ да, именно үш тарафы. А бұмасы қызлар көпірақ, қызлар болы масулиятлы рақ, қызлар кіргеннен кейін, мен біламан дұрсты 100% оқырғанша бітірады. А боларымызды үшінде ситуация болушы мүмкін, дұрсты ойларын еш фарзан, там еш өт, балы ерістар. Олыс тачуым кетер. Да, үшінде болушы. Чынал, қанақы оқышылар актуалны, да мұна? Өзімізді өзбекілер кредиген оқышылар қанақалары актуалны қол? Көп кірішады болы? Енді данный момент, именно бүгін күнгі ситуацияға олсақ, бүгін күннен бошылап медицина күчаяды. Медицина кейінчелік 5-10 ішіде құдды армиядай болады осы. Чүнкі уже нәмбәрге үрушілер именно бактериологическі бүліші мүмкін. Медицина күчаяды бір. Кейінші авиационны, үшінші РЖД. Төртіншісі бұл агро, аграрны. Сельхозны ма, сельский хозяйство, яғни қышлық қожалығы Россия күчайтырышқа уже кірішті. Катта-катта пүл ажырады епті. Хоз айтайлык агроном, яки адам өзімізде шо сельхозны малан түгатка мутахасисли Россия келіп, арзан пүлге катта-катта ерланы гектарланы олып, икінші ферма қылыш нумасы возможностьтар аса катта. Юриспруденция, экономика, финансист. Хамма жой юрист, хамма жой экономист. Өткен 10 еліліктер уже юристлан экономисті тулдыр болышты. Шу сабаблы озы юристланы уткайында уже опташашты. Заочнисы юк. Заочны юк, пағат очны. Юк. Государственный университетті юридический заочны юк. Енді қарайын. Мен келдім бияқы ішләшке, ішләп па, леген қам ішләп, қам өқым оқшы ма. Ну заочны, еке заочны очны, еке вечерны, қанақы нұмалары бор, шу лақыдан бұл тоқталып өтейін. Ішләп оқыш. Ишлап оқыш, иложи болса Москвага, Питерге кирип, очныйга кирип, очныйда хам оқып, хам ишлаш керек. А, очныйда? Очныйда, да. Нима үчүн очныйда? Нима үчүн за очныйдамы? Истинный студент боласыз да, вот студент хаятын кечириш керек. Түшүнөпсүз? Общагада жашап, эртелеп университетке барып, уйку сурап, уйкуга турмай. Университеттен чыгып ишке барып, иштен келип жана общагага келип. Түшүнөпсүз? Аш хаятты көрүш керек. Аш хаятты көрүш керек, да. Ашыр 5 жыл, 4 жыл жүдө зур даярлайды. Хам тил урганылады, хам иш урганылады. Хаят закалат, закалат кылады. Шотка закалат кылады. Хам пул санашы урганады, то есть расчёты болот. Дин-дин кеч. Конечно. Оч калады, уйкуга турмайды. Ашы эң зур период. А заочный окуушка киргенлерни маанышы менен узу окумайт, пул окушат. Пул окуйт основно. Хайма может сал жёсткий айтып ордум, нарсаны может вырезать, конечно. Но на самом деле по факту заочный окуушка кирген баланын только пул окуйт узумасы. Очный окуш керек. Конечно. Маслахат. 100%. Мен өзім бір журналистикаға кірмекшімін да қазір. И қандай совет қыласың ба олмай? Нема өрген ола ма? Никогда не поздно. Самый крутой, егер кірсеңіз, пул бор, прям топ университетке кіріш керек. Бір. Икіншіден, хеч деп ойламағаныңызда ем, телефонды книгада крутой журналистлардың телефоны болады. Лично таныңыз. Шындай бір телефон болады. Нетворкинг.
Нетворкинг. Нетворкинг. Лучше него ничего нету сейчас. Просто телефон клуб. На самом деле. Любой же дает информацию, прямо от первого источника БЛАС. У кого информация, у того деньги сейчас. Холзжинаха. Поэтому это не мешает. Блин, дуслар, курьерслар, хамас слаучу. Hiç kaçın pozlamaz, hiç kaçın keçemez. Bana yokuşum ucu 30'dan ötadı, o da olsa 31 grama. Lekin halim yokuş hakkı da öyle yapma. Çünkü yokuşuma bir gelip gelip, özüm student bölgeme, maliki zavuçun okuyama. Kendi oçun okuyama birinci, kendi zavuçun göt kızım, kendi oçun göt kızım. Ulaz... bu student hayatı, bu cüdayan muhum hayatı bir etaplardan bir tanesi. Kimdir armiyaya boradı, bu bir hayatı etap, kimdir buna okuydu. Aynen bana şuna hangi etaplardan ötseyle, böyle hayatı çan kokruk, böyle hayatı, bana sizlere çöntürsem. Kuşlu rol insan böyle bir yetişilerde, ama amin ma. Demek telefon rakamları kuruyapsa, benim adı ötkürlüğüm boğulanıp, bilişiler mümkün. Endi yana sizga bir savolim. Qaysi shaharlardan sizga telefon qilsa bo'ladi o'qish kirish masalasida? Любой, Rossiyani любой direktorasidan telefon qilsa bo'ladi. O'qish kirib ketaveradi. Masalan, men Kazandan telefon qilyapman. Вообще без проблем. Kazanda ham o'qish kirib ketaverasiz. Да. Да? Internet позволяет, технология позволяет. O'qish kirish sizga o'ylaganchalik qiyin ish emas. Просто kerakli qadamlarni shaklan to'g'ri bajaring. Lichna kelib ko'rishib o'tirib gaplashishim Moskvada siz bilan. Moskva, Peter qilib xolos. Moskva, Peter. Da. Peterda ham ofis bor? Bor. Kelib mana shuni o'tirib gaplashib, pulni tushunib, dokumentlarni olib kelib, hammasini perevod qilib, o'qish kirsa bo'ladi 100%. Hamma sizlar uchun. Вот именно bitta moment, вот ты сам, да, братан? Угу. Работаешь, у тебя есть бизнес, у тебя есть канал, у тебя есть деньги. Ту же, допустим, первые необходимые машины, там, Амаза будут, да, уже, ой, да, там. Но все равно у тебя есть какая-то жажда, ухшика. Конечно. Понимаешь, что уже деньги есть, но чтобы что-то делать, опять нужна мысли, мозги и какой-то лимит мозга. Конечно. Всегда. Согласись? Всегда. Ты чувствуешь потолок уже. А-а-а. Потолок пробивает, потому что ухшика. Ухшика. Знания меня тоже керек. Aytadi-ku, qanaqangidir detaliga yetmaydi miyada. 100%. O'shani qo'yadiki, dalchi bo'yit robotdi. Bu xuddi shunday-da, bir nima desam bo'ladi. O'yinchoqda ham bir qanaqangidir detal yetmasa, nimasidir ishlamaydi. Bu xuddi shunday narsa. Qo'ydingiz, ishladi, bo'li kurtoyroq ishlashni boshlaysiz. O'qish kerak, однозначно o'qish kerak. Man tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki o'zim ham keldim, stroyka har xil ishlar, food court-larda ham ishladim, Subway'da ham, boshqa joyda ham. Itogi shunga keldimki, o'qish kerak. O'qidim. O'qish aytganda baribir talchok berdi, katta talchok berdi hayotda. Ну, hozirgi kunda bu mana endi mana ko'pchilik kuzatib boradi endi hayotimni. Avval stroykada yurgan Rustam, endi hozirgi boshqada baribir. Sabab o'qish bo'lgan. Endi o'qish kerak demoqchimanda, odamda rivojlanish bo'ladi. Intilgan odamda har doim o'rganaman, mana shu intilaman, chanqoq, mana shu ilmga chanqoq bo'lgan odam baribir o'zgaradi. Baribir hayoti boshqa tarafga, yaxshi tarafga o'zgaradi. Shuning uchun maslahat berib qo'ygan bo'lardim. Yana sizga savol bermoqchiman. Endi o'zim sizning YouTube kanalingizni kuzatib boraman. Ayniqsa o'qituvchi juda ham yoqadi. Как, ну, мы сам были, как преподаватель, подача. Очень крутой, очень крутой подача, я жюри ярче. Энэ, ну, мы сам были, сізді, одамлар, сізді творчество ізбілен, шоғыл, ну, көрішу үчін, қызықшу үчін, қайыр-қайырдан и қанай топса были? Біз YouTube-де, рус тілі как она тілі каналымыз новый, и еще Instagram. Рус тілі она тілі? Рус тілі как она тілі. То есть, YouTube канал. Если переводить на русский, русский как родной язык. Mm-hmm. То есть без именно узбек тілінің органгенде ургатышқа харакат қыламыз. Рус тілінен. Да, подача шунде. YouTube каналды қандай қылып русшаны осан органыш, сөз бойлай көпайтырыш. Вот языковой барьер деген нәрсе бар, ошо нам мысалы кеп қалады, гапыра алмайсыз. Жақыр шыққанда яки бір хайжан басқанда жауап бере алмайсыз ғой. Шунда шу моментлардан қандай өтеш. Көплердің ең қатты мұғамасы русшаны түсінеді.
Lekin gapirolmaydi. Lekin gapirolmaydi. Manda shunaqa bo'lgan boshida. Da, lekin gapirolmaydi. Как shuni bundan poetapni o'tishda, qanaqa mashqlarni bajarish kerak, qaysi so'zlarni yodlash kerak. Bu hammasi YouTube kanalingizda bor. Mana shu именно mana shu temalarga videolarimiz bor, kanalga kirib ko'rsa, ma'lumot juda ham foydali bo'ladi. Kanalda bor hammasi. Bor. Do'stlar, kanal yana bir marta eslatib o'taman, opisaniyada ham, kommentariyada ham bo'ladi. Lichniy savollar bo'lsa, o'qishga kirish masalasida bemalol O'tkirbekka murojaat qilasizlar. Telefon raqamlarida esa ekranlarda ko'rib turibsizlar. Kelajakdagi orzular. Kelajakdagi orzular. Plan, sel, maqsad. Barak Obamaga o'xshab, bironta o'zbek Rossiyada prezident bo'lsa. Mana men nadeyim. Kanalimni не заблокируют и меня не выдворят из страны, но планлар katta. Shu bo'y aytganimda, katta-katta maktab ochish и shu bizdan kelgan yosh balalar ukalarimizda keyingi pokoleniya shu qiynalmay maza qilib yursin-da bu yerda. Ishlab, xohlagan joyda ishlab. Xohlagan joyda o'qib, aytaylik, yaxshi-yaxshi kvartiralarda yashab, aldanmay, qiynalmay, to'g'risida. Siz o'zingiz qiynalganlarga shuncha yordam berasiz, prekrasno bilasiz, to'g'risida. Kanalingizda ko'rayotgan odamlar ham biladi, qayoq holda bizni xalq. Poytimi shu именно ilm bilan olib chiqib ketsa bo'ladi, xolos. Vot ilm til bilan boshqa yo'lini men bilmayman. Biz ham maqol bor-ku. Ish bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga deydi. Da, mana kanalimda bitta video bor, именно shu haqida gapirganman, то что ikkita bir xil bola, yoshi ham bir xil, da. И bitta maktabda o'qigan. Statusi ham bir xil. Bitta maktabda o'qigan. Bitta joyda yashagan, bitta ko'chada. Bittasi aytaylik, sal ruschani biladi, ikkinchisi bilmaydi. Chunki bir kunda Rossiyaga uchib ketadi. Bir kunda bir yil ishlaydi, uyga qaytib ketishadi. Bir xil vaqtda. Rus tilini bilgan bola plushlab Rossiyani ko'rib, o'ziga har xil texnika olib, yangi yil boshlab olib, ruslar bilan tanishib, bir katta shaharni ko'rib, bir yozilib ketadi-da. Tilni bilmagan turtki yib, aldanib, mosh kasal bo'lib, tushunibsiz? Deport bo'lib-da, eng nima aytaylik, samый крайний ситуациялар shunday bo'lib ketadi. Согласись, по примеру, миллион, да, bunaqa narsaga primer. Endi hozir ko'rib turgan bolalar ham o'zlari yaxshi biladi, misol. Да, мама была, иди в ротан, камстич, не мама, просто... Логаться, говорю, да. Реальная ситуация, что не... Сорвут ткань или узыда, полом из нас, как из нас, орсах, бала утте. И хамас, блин, лично таныш, блин, тарский киляк, не мог, ладно. Хай вот изгарды? Да. Яш тарапке? Конечно. Конечно. Укып, тель бельганге, яш тарапке изгарды. Потому что тель бельмаген одам, бяха килип, куд ёш болады, да? Ага. Sodda bo'lib qoladi, hamma narsaga dad yoradi, tushunmasa ham. Поэтому in bilan boshimdan o'tgan shu narsalardachi. Serozmi? Tushunmasam ham dad deb turganman. Nima tushunganman? Lekin javob berishim bilmay dad deganman. Ну, keyin ketgandan keyin nimaga dad dedim? Dedi sam bo'lardi ko'tas, uyolish va yoki ko'p narsalar. Вот именно эти темаларга мен uyolmaslik Сөз бойлыгыны көпайтырыз. Агар башына халат көчсе, қандай өзіңді түш керек, бұған қандай мен көп видеолар шығарам каналда. Бемал кіріп оны бөлісу мүмкін болады, конечно. Значит, рахмат сізге ғой. Жүре ғой, мароқой сұхбат болды. Білемін ки, юрттошларымыз өзлері каналыңызға өтіп, обына бөліп, өзлеріге яна да керекті болған сауалдарды телефон арқылы біліп алышады. Рахмат. Қатты рахмат. Итбарларың үшін сізге.